Oyijon, qarang, siz bilan hozir bitta o'yin o'ynaymiz. Zaharlangan shirinlik. Siz, singlim, man tanlaymiz bittadan. O'shani agar kimdir yeb qo'ysa, o'sha odam как zaharlangan bo'lib qoladi. Bir, ikki, uch. Bo'ldimi? Tanladim. Bir, ikki, uch. Imona, bo'ldimi? Ha. Akajon birinchi boshlaydi, keyin. Shu. Xavfsiz. Imona, akajon qanaqasini yedi? Zaharlanganmi, yo'qmi? Yo'q. Zaharlanmagan. Zaharlanmagan. O'zini o'zi zaharladi. Mana shuni yegim keldi. Zaharlanmagan. Zaharlanmagan. Demak, hammamiz g'olib bo'ldik, shunaqami? Shunaqa. Hammasini yeb tugatishimiz kerak ekanda. Buni yedim. San tanlaganni yemadimi, akajon? Yo'q. Xavfsiz. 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 Mana shuni olmoqchiman. Tanlaganingiz-ku. Men tanlaganim zahar. Zaharlandim.